2011-yil Matiz chiqib qoldi. Ko'ra olaverasizlar, mashina yaxshi holatda. Balonlari benzinda, pultlargacha qo'yilgan ekan. Hozir orqalarini ko'ramiz. Mashina video registrator ham bor ekan. Orqa salonlarini ko'ra olaverasizlar. Bagajni ochib olasizmi? Hozir bagajni ochib yuborishadi. Mashina lekin zo'r holatda. Bir qo'lga o'xshagan ko'ramiz. Mana, mashina qayerniki? Mashina Qo'qonda. Mashina Qo'qonniki. Mana, запаска lari yaxshi holatda turibdi. Bo'lishi qancha buni? 3800 dan tushib beramiz. 3800 dan tushib berishar ekan. Telefon raqamlaring? 94lik 94lik 730 730 0200. 0200 raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Ko'raverasizlar.